2014 yilda ishlab chiqarilgan Cobalt metallik цвет da ko'rib turishingiz mumkin. Konditsioneri bor и airbag ABS'i bor. Metani qo'yilgan. Так, lyuks konditsioner ishga turibdi ekan, ko'rib turishingiz mumkin. Краска si родной dedilar. Ya. Так. Klapanlar tuzilgan ekan. Klapanlar tuzilgan, 4 yumshoq balon qo'yilgan. Так. Hozir ko'rinishi. 192 ming kilometr yurib turibdi ekan, yana ko'rib turishingiz mumkin. Краска si Vandam. Mashina sostaniyasi zo'r ekan lekin. Shu ishlatib sotilgan. Boshkentda 100% javob mashina. Ha, shu o'rni, ha? Mana shu ko'rinib turibdi-ku. Hmm. Shunday parolka bilan. Bu. Bo'ldi. Yo'q, Boshkent. Javob. Boshkentdan javob. Paket, konditsionerlar hamma ishda bor. Telefon nomeringizni aytib bering. 93 928 65 55. Shu nomerlar bemalol bog'lanishingiz mumkin. 95 million aytdik, kelishib beramiz. 95. Generaldan chiqadi. Ha, Geraldan chiqadi oxiri. Kelishib berasiz 95 milliondan, ha? Bo'ldi. Ko'rib turishingiz mumkin. Tayyor ish bor. Ava mashina zo'r ekan lekin, mashina tarang ekan lekin. Bu yerlar meni vakuum aytgan edi, bu yerda краска bo'lmagan lekin. Yo'q, ozgina meyda-chida. Aa. Так, 2025 yilda ishlab chiqarilgan Cobalt Style variantda metani bor. Ya, Yevro variant bor. Ochib bering narsani, men bir пробег ini ko'rsatib beraman. Так, 3727 kilometr yurib turibdi ekan. Paket ko'rib turishingiz mumkin. Bir oylik. Ha, bir oylik, ha? Hali родной. Краска si ham родной уже. Так, nomeringizni aytib bering. 97 361 03 38. Shu nomerlar bemalol bog'lashingiz mumkin. 170 million so'm dedilar. 2025 yilda ishlab chiqarilgan Cobalt. Yaxshi. Yaqindan. Так, Style variantda avtomat korobka 2022 yilda ishlab chiqarilgan Cobalt ko'rib turishingiz mumkin. Klapanlar tuzilgan, 90 ming kilometr yuribdi. 90 mingda уже ochiladi bularga. Так, metani bor, lekin уже tuzilib turibdi, bani zo'r motori. Motori polni ochtirib tuzdirdingiz axir, to'g'rimi? Ustundan emas axir. Yo'q, ochtirib tuzilgan zo'r lekin, to'g'risi. Ustundan tuzgani lekin bez effekt bermaydi. Краска si nechik buni? Toza краска si. Краска si toza, ha? Краска si toza, yurgani 89 ming 90 ming kilometr yurib turibdi ekani. Так, аккуратней ishlarim tutilgan. Так, pullarini qachon deysizmi pullarni? 138 deb o'tiribmiz, kelishib beramiz. Ya, pullari 138 million so'm ekan, lekin variant lekin to'g'risini aytsam, buning baho uncha yo'q lekin. 138 million родной краска Tamam. 2022 yilda ishlab chiqarilgan metani bor и klapanlari tuzilgan. Motori уже satni ishlatib turibdi buni. Motorlardan bir yoqib ko'rsatib beramizmi ya? Iloji bo'lsa. Ya, motorlarni ishlash holati motorlarini bo'ldi suraring. Ya. Bo'ldi, ko'raverasizlar telefonlarni aytib berasizmi telefonlarni? 99 038 99 22. Shu nomerlar bemalol bog'lanishingiz mumkin. Так, 2019 yilda ishlab chiqarilgan mexanika korobka. Так, balonlarga keladigan bo'lsak, balonlari nama balon, yumshoq balon qo'yilgan. Так, краска si родной. Ya, mashinaning ko'rinishi. Так, bandan yana ko'rsatib beramiz. Так, metallari bor. Yurgani 192 ming kilometr yurib turibdi ekan. Так, 19 yilda ishlab chiqarilgan. Так, necha million dedingiz buni? 115. Ya, 115 million so'm kelishsa berasiz bu bahodan. Nomeringizni aytib bering. 94lik 110 92 12. Shu nomerlar bemalol bog'lanishingiz mumkin. Mexanika qidirib yurgan tanishlaringiz bo'lsa, tashlab qo'ying. Mashina родной 19 yilda ishlab chiqarilgan. Metani bor, ABS'i bor, polni komplekt hamma narsasi bor. Lyuks konditsioner. Так, Style variantda 2024 yilda ishlab chiqarilgan birinchi nomer olingan axir. Ha, birinchi nomer ham olinmagan hali. Ko'rib tursangiz mumkin, metan ham qo'yilmagan. Hamma Cobaltlar bir xil, tushirib bilmas shart emas-ku, bani. Ko'rib tursangiz mumkin. Puli 2222 kilometr yurib turibdi ekan. Pullari 160 bo'lsa beramiz. Ha, 160 million beriladigan bahasi axı u. Tamam. Ha, 160 beriladigan bahası ko'raverasizlar. Paket salafanda turibdi hali. Birinchi nomerlar ham olinmagan, metan ham qo'yilmagan. Так, nomerlarni aytib bering. 97lik 859 44 45. 44 45. Shu nomerlar bemalol bog'lanishingiz mumkin. Oqshom chiqdi. 17. Так, salondan oqshom chiqqan mashinani kim qidirib yurgan bo'lsa, aynan shu variant yurib turishingiz mumkin. 2025 yilda ishlab chiqarilgan, hali 17 kilometr yurib turibdi. Hali 17 kilometr. Yana. Ko'rib turishingiz mumkin Midnight variantda. Так, hozir ustadan so'raymiz. Usta beni bosmang knopkani. Ya, oqshom chiqqan narsa dokumenti. No, jika svetda. Usta buni pulini 167 million so'm deb aytib o'tirsiz, axrang. Ava, kelishib berasiz. Kelishlardan yeri bor. A, kelishlarning yeri bor pulni. Ikkilamchi ham chiqarib beraverasiz axir uni. Ikkilamchi ham kelishaveramiz. Ikkilamchi ham kelishaverasiz, barter yo'q aslida. Yo'q, barter yo'q. Barter yo'q. O'zingiz adingizda axir mashina unda. Ha, o'zingiz adingizda Egada. Ava, mashina egadan chiqib turibdi. Egalar to'g'risi bartera olmaydilar mashinani, ikkilamchi chiqarib beradi lekin. Nomerlarni aytib bering usta. 97lik No. 888 26 21. Shu nomerlar bemalol bog'lanishingiz mumkin. JK2 svetda Cobalt qidirib yurgan bo'lsangizlar, aynan shu ko'rib turishingiz mumkin. Midnight variantda. Oqshom chiqqan Cobalt. Так, 2025 yilda ishlab chiqarilgan Cobalt Style variantda ko'rib turishingiz mumkin. Metani bor. Lyuks konditsioner, chexol, polik hammasi qo'yildi axir. Yeva ko'riklar. Yana ko'rib turishingiz mumkin. Ha, yumshoq polon qo'yilibdi mana. 4 yumshoq polon qo'yilibdi. Так, chexoli bor, Yeva ko'riki bor. Yurgani 3300 dedingizmi? No, 3300 kilometr yurib turibdi ekan Cobalt. Так, pullari 167 dedingizmi? 68. Ya, 168 million so'm pullari. 25 yilda ishlab chiqarilgan. Metani bor. Hop, nomerlarni aytib bering. 94'lük 704 1982. Shu nomerlar bemalol bog'lanishingiz mumkin. 2021 yilda ishlab chiqarilgan Cobalt. Так, mexanika korobka, metani bor. ABS bor, ko'rib turishingiz mumkin. Так, краска родной. 4 yumshoq polon qo'yilgan mana. Mexanik. Mexanika korobka, lekin mana avtomatning diskasi qo'yilgan. Ya. 58 000 kilometr yurib turibdi ekan. Ishlari navorot atilgan, rul qo'yilgan, ko'rib turishingiz mumkin. Chexollari bor, mali baram qo'yilgan mana. Malibu baram qo'yilgan. Xo'shlar tushadi lekin Cobalt ham Malibu bar. Tonirovka razрешенияsi bor mana. Ha, 6 oy bor mana. 6 oy tonirovka razрешенияsi bor ekan, сроки bor ekan. Так, pullarına keladigan bo'lsa, pullar necha million mana? 40 140 kelishamiz. Ha, 140 million so'm kelishadi bu bahodan. Ko'rishingiz mumkin. Ha, mexanika korobka, diskada turibdi, avtomat diskada turibdi. Nomerlarni aytib bering. 97'lik 199 12 12. Shu nomerlar bemalol bog'lanishingiz mumkin.